Assalomu alaykum. Savon biznesi bilan shug'ullangan aka-ukalar. Mana savon uskunasini sotib olgan bo'lsangiz, agar sturishka topolmay yurgan bo'lsangiz, mana bizda sturishkalar doim bo'ladi. Sturishkalarimizga keladigan bo'lsak, narxi 7000 dan 9000 so'mgacha bo'ladi kilogrammi. Sifatiga qarab narxlar o'zgaraveradi. Bu o'sha eng qimmat variantda 9000 so'mligi. Mana sturishkamizning holati mana shu holatda bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu holatda sturishkalarimiz bor. Kim sturishka izlab yurgan bo'lsa, mana bizga bemalol telefon qila olasizlar. Aytgan obyomlaringizda qilib beriladi. Savollari mana mana shu holatda chiqadi. Mana savollari ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu holatda chiqadi shu savonda rangi shundan chiqadi. Bularda narxi har xil bo'ladi. 7000 dan 9000 so'mgacha bo'ladi. Mana shu hozir biz 9000 so'mlik variantda tayyorlayapmiz. Shu holatda bo'ladi. Bundan tashqari savon uskunalarimiz ham bor. Mana bularni endi krasiya qilamiz. Zakaz qissalaring 3 kunda tayyorlab beriladi. Mana bunisi tayyor. Komplekt qilib beriladi. Mana shu bitta stanok bo'ladi. Bu yerga qolip, u yerga tenta, stoli rolili pechati, reskasi ichida bo'ladi. Zakaz qissalarni tayyorlab beriladi. Vodiy bo'yicha dastavkalarimiz bor, o'sha 700 dollardan qilib berilyapti. Bahalar kelishilgan narxlarda. Qo'shni Qirg'iziston, Tojikistonlarga ham yetkazilib beriladi. Mana sturishka izlab yurganlar uchun eng zo'r yeri variantdagi sturishkalarimiz mana. Telefon qila olasizlar kimga zarur bo'lsa. Adresimiz Qo'qonda. Aytgan obyomlaringizda tayyorlab beriladi. Mana shu eng qimmat variantdagi sturishkalar kilosi 9000 so'mlik. Savonda ko'rsatdik, mana mana shu holatda chiqyapti savonlar. Kimga zarur bo'lsa telefon qila olasizlar.